Mana ko'chalar qanday chiroyli, qulay, xavfsiz, qo'shimcha qancha ishchi joylar. Albatta odam ko'zi quvonadi. Sirg'alada shunday xususiy tibbiyot maskani paydo bo'lganidan men juda xursand bo'ldim. Dunyoda rivojlangan tibbiy muassasalardan hech kam joyi yo'q. Qachon odamlar bilan bunday muloqot qila olasan? Agar ishing to'g'ri bo'lsa, yo'ling to'g'ri bo'lsa, odamlar rozi bo'lsa. Odamlarda ko'zini ko'ryapman, ularning quvonchini ko'ryapman. Bu haqiqiy islohotlarning natijasi. Toshkent yangi O'zbekistonga namuna bo'lish kerak.